assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar hamda shahrimiz mehmonlari xonabod shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan mutasaddi idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda huquqbuzarlik va jinoyatlarni barvaqt oldini olish mahallalarda jamoat joylarida va ko'chalarda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash jamiyatimizda huquq tartibotni mustahkamlash borasida doimiy ravishda kechayu kunduz profilaktik tadbirlar olib borilmoqda ikki ming yigirma ikkinchi yil besh oyda xonobod shahridagi kriminagin vaziyatga to'xtalib o'tsam hisobot davrida jami qayd etilgan umumiy jinoyatlar soni 50 ikkitani tashkil etadi shundan 11 bittasi hisobot oyida 41 tasi esa o'tgan davrda sodir etilgan ushbu jinoyatlarni tegishli tartibda hisobga qo'yilishi ta'minlandi olib borilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida ichki ishlar va huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning sayi harakatlari bilan 19 ta jinoyatlar aniqlangan xususan olib borilgan tezkor harakatlar natijasida 5 ta giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlar 4 ta fohishaxona saqlash oltita hujjatlarni qalbakilashtirish bitta ma'muriy nazorat qoidasini buzish uchta boshqa turdagi jinoyatlar aniqlangan fuqarolarni o'z mulki e'tiborsizligi oqibatida sodir etilgan jinoyatlarnin yettitasi o'g'irlik va sakkiztasi firibgarlik jinoyatlarini tashkil etadi hurmatli hamshaharlar olib borilayotgan tezkor profilaktik tadbirlarga qaramasdan ko'plab fuqarolarimiz jinoyat qurboniga aylanib qolmoqdalar firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaslik uchun tanish bilishlar orqali ishga joylashtirishni va'da qilgan shaxslarga olochish duo qilish kelajakni aytib berish uchun pul yoki boshqa qimmatliklarni talab qilayotgan firibgarlarga hamda xalqaro internet savdo birjalari orqali qisqa muddatda pullarni ikki barobar ko'paytirib berishni va'da qilgan noma'lum shaxslarga hamda bankdan nomingizga mikroqarz yoki kredit olib kredit pullarni o'z vaqtida to'lashni va'da qilgan shaxslarga ishonmang turli kompyuter o'yinlari virtual sport musobaqalari yuzasidan o'tkazilayotgan qimor o'yinlarida ishtirok etmang банк пластик карта енгізінің рақамының коды yoki parolni birovga bermang uy joy yer va boshqa ko'chmas mulklarni sotib olishga juda ehtiyot bo'ling ushbu mulklarni egasiga hamda tegishli hujjatlar mavjudligiga davlat idoralari orqali aniqlik kiritgandan so'ngina to'lovlarni amalga oshiring o'g'irlik jinoyatlaridan jablanib qolmaslik uchun yashash xonadoningiz atroflarini devor bilan o'rang xonadon eshiklarini derazalarini mustahkamligiga e'tibor qarating avtomashinangizni qarovsiz yoxud salonda pul yoki boshqa qimmatbaho buyumlar bilan qoldirmang velosiped va shunga o'xshash buyumlaringizni ko'chalar ko'p qavatli uylar va savdo do'konlarini oldida qarovsiz qoldirmang mahallangizni ko'changizni va xonadoningizni kameralashtirish choralarini ko'rishni tavsiya qilamiz oilangiz yaqinlaringiz tanishlaringiz xonadonlarda mavjud kelishmovchiliklar yer suv uy joy va boshqa masalalar yuzasidan kelib chiqish ehtimoli bo'lgan tortishuvlar to'g'risida darhol ichki ishlar bo'limiga xabar qiling nizoli masalalarni hal qilish faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari ishtirokida amalga oshiring avtomashina boshqaruvida respublikamizning amaldagi yo'l harakati qoidalariga rioya qiling spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holda avtomashinangizni boshqarmang voyaga yetmagan farzandlaringizni yo'lning qatnov qismiga yaqin hududlarda qarovsiz qoldirmang belgilanmagan joylarda yo'lning qatnov qismida kesib o'tmang og'ir va o'ta og'ir turdagi jinoyatlarni oldini olish maqsadida farzandlaringiz qarindoshlaringiz va yaqinlaringizni maqsadsiz o'tkir tig'li predmet olib yurishlarini oldini olish chorasini ko'ring shu o'rinda yuqoridagi holatlar jinoyatchilik va huquqbuzarlikni barvaqt oldini olish sodir etilishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarga barham berish jinoyatchilik va huquqbuzarlikni jilovlashda barchamiz birdek mas'ul ekanligimizni eslatib turadi hurmatli fuqarolar shahrimizda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan uzvi hamkorlik qilib jinoyat sodir etishga tayyorgarlik ko'rayotgan shaxslar to'g'risida har qanday ma'lumotga ega bo'lsangiz zudlik bilan yaqin ichki ishlar organlariga yoxud huquq tartibot maskanlariga xabar berishingizni so'rab qolamiz barchamiz hamjihatlikda jinoyat sodir etilishiga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf qilib g'araz niyatli shaxslarni jinoyat sodir etilishini oldini olishga yordam bering shunda biz shahrimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishimiz mumkin sizlarni hamisha ogoh va hushyor bo'lishga chorlab qolamiz salomat bo'ling